Mash tarus qo'ynini hammasini olib qo'ydim. Polvon yopsa kerak. Bolalar kech qolib ketdim, kutib qo'ymadimmi? Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Nimaga? Tinchlik nima ichadi? Xullas, namni qo'yin tarus narsani uchun oldi, sotib tirichiligini qilgan, tushundingmi? Ne qara? Suvda qanaqa yaxshimi polvon? Yo'q, hali sotgan edim. Bitta ham sotgan edim. 3 kundan beri sotgani yo'q. O'rta bu polvon adayotgan yo'shot. Sotib turib o'rniga qo'yib qo'yibdi. E, menga qara, o'rtog'im haqida yomon fikrga bormagan, iltimos. Aka, bugun og'aningiz yoniga o'tirdim. Yaxshimisiz? Tarvuz nech mingdan bo'ldi, aka? Tarvuz tanlab olaverasiz, 10 ming, 15 ming. A, dehqonmisiz, aka? O'zingiznikimi tarvuzlar? Yo'q, men olib sotarman. A, shirinmi o'zi tarvuzingiz? Ichiga javob berasizmi? Ichiga tushib ko'rmanmi, qismatingizdan. Nega olsangiz bilasizmi? Qiziq ekansiz, boshqa joyda olaman undan ko'ra. Durak! Jinnimi u? A, shirinni shakar edi. Ichi suv qizil chiqqanga aldab sotib olsa ishbalo bo'lmaydi. Yo'q, kim bilmaydi, o'rta. Bitta paytda eslagan, qanaqa to'g'ri so'z bo'laydi. A, ishlarga kirgandan keyin to'g'ri so'zlik uchun ham ishdan ayrilib ketdi, qanchasidan urdi. Xotiniga xiyonat qilgan paytda andab sindab oilasini asrab qolsa bo'lardi, bilasanmi? Lekin ajrashib ketdi rostini gapirib. Unaqa bolalar topish qiyin o'rta, bunaqa bolalar rostgo'y bola deydi. Qani rostgo'yligini deb bilasanmi, 15 millionga tushdim bori. Qancha tarvuzni olib kelib berdim, irib chirib ketganda qara 3 oydan beri yotibdi bori. Sen o'rta obodonlashtirishga kirgan. Ertalabdan ishga chiqib ko'ring o'shaqa. Qanaqa? Menga qaranglar o'rtoqlar, sizlarga mana shunaqa rostgo'y, haqiqatni gapiraman degan odamlar bormi? Shuni faqat qo'yinglar, iltimos.